bismillahir rohmanir rohim qo'y terisini <coughs> yesa bo'ladimi umuman o'zi islomda halol qilingan hayvonlarning terilari qo'yning tuyoqlarini yeyish joizmi alhamdulillah va salatu vasalotu vassalam rasulillah. qo'ydagi ba'zi a'zolaridan boshqa beshta a'zosi to'rtta a'zosi yettita a'zosi deb ixtilof bilan ya'ni ba'zilar beshta a'zo degan ba'zilar yettita a'zo degan a'zolardan boshqa a'zolarini hammasini yeyish joiz jumladan qo'yning terisini po'stumba deyiladi hozirgi davrda po'stumbani qilib e, qo'yning terisini pishirib yesa joiz o'zi halol bismillahi allohu akbar deb so'yilgan qo'yning terisi mutlaq halol bo'ladi hatto ba'zi ulamolar hozirgi davrdagi bismillah deb so'yilmagan lekin o'zi go'shti halol bo'lgan hayvonlarning terisini muboh tohirligi halolligi e'tibori bilan o'sha terilardan tayyorlangan ba'zi bir mahsulotlarni joizligiga ham ittifoq qilishgan dori tayyorlashda işte. boshqa insonlar uchun zarurat bo'lgan masalalarda ruxsat berishgan shunday ekan terini iste'mol qilishlikda monelik yo'q oyog'ini tuyoqlarini ham pishirib yeyishda işte, ham monelik yo'q balki bu to'liq foydalanish turkumiga kiradi bemalol foydalanish joiz bo'ladi faqat holat shuki o'sha a'zolariki shariatimiz bezlarini masalan iste'mol qilishdan qaytargan a'zolarini kishi iste'mol qilishdan tiyilish kerak boshqa joylarni bemalol pishirib yeydi qaynatib yeydi qovurib yeydi yeyveradi allohu alam